Assalomu alaykum, taom us kanaliga xush kelibsizlar. Men bugun bezelli kakaoli pirog tayyorladim. Juda tez va oson tayyor bo'ladi. Bunga biz 1 stakan qatiqni, oddiy qatiqni quyib olamiz. 3 dona tuxum ketadi pirogimizga. 3 dona tuxumni sarig'ini oqidan ajratib olib, sarig'ini solamiz pirogning ichiga. Oqini alohida qilib olib qo'yamiz. Bundan bezel tayyorlaymiz. Ajratib sarig'ini sovib oldik. Oqini olib qo'yamiz, muzlatgichga qo'yib qo'yamiz. Endi bir piyola shakar solib, yaxshilab shakarimiz erigungacha ilab olamiz. Endi bunga yarim qoshiq razrxiti solamiz. Mana ko'p chiqdi. Endi bunga margarinimizni eritib olib, quyib olib, yana ozgina ilab Endi buni me'yorga ko'ra un solamiz va 2 qoshiq ustiga kakao ilib boramiz. Endi buni yaxshilab ilab yuqoriga keltirib olamiz. Mana yaxshilab qurum-qurumlari yo'qolishi kerak. Tayyor bo'ldi. Endi buni qolipimizga quyib olamiz. Tayyor bo'ldi. Pechimizga qo'yib qo'yamiz. Pirogimiz pishgungacha endi bezemizni tayyorlab olamiz. Pishishiga yaqin tayyorlaymiz bezeni. Tuxumni oqini, 3 dona tuxumni oqini solib, yaxshilab qatigungacha mikserda aylantirib chiqamiz. Yaxshilab qatigandan so'ng oz-ozdan shakar solamiz. Birdaniga sovurmaymiz. Suyulib ketmasligi kerak bezemiz. Bir xilda shu holda oz-ozdan solib aylantirib chiqamiz. Mana sovuqli shakarimizni ham endi buni ko'pgina uzoq vaqt aylantiramiz. Bizemiz qatib mana yaltiroq holga kelib, qo'yilib qatish kerak. Mana endi pirogimiz tayyor bo'lib pishdi. Ustiga bizemizni mana quyib olamiz. Buni qattiq holda Endi buni sekin tekizlab yoyib olamiz. Mana ko'ringlar, qattiq ham yaltiroq rangga kirdi, bleskli bo'lib. Xuddi shu holga kelgungacha yaxshilab mikserda urib olasizlar, albatta. Erta sop qo'ymaysizlar. Mana tekizlab, endi 80 gradusga, rosayam past gradusga qo'yamiz pechimizga. Mana tayyor bo'lib pishdi. 1 soatdan oshiq turadi albatta duxovkada. Mana tayyor bo'ldi pirogimiz. Hammalaringa yoqimli ishtaha. Albatta tayyorlab ko'rmagan bo'lsangiz ham bu usulda tayyorlab ko'ringlar, albatta yoqadi. Sog' bo'linglar.